mana sizlar bilan uh, jonli efirda ko'rishib turibmiz juda judayam bir jiddiy o'zbekistonda uh, bo'layotgan ayrim bir noma'qul qo'pol uh, qilib aytganda o'ta bir jirkanch qanaqadir ishlar amalga oshirilyaptiki buni uh, bilib qolganim uchun menga o'sha masala bo'yicha aniq bir ma'lumot yoki bo'lmasa mana shunday noto'g'ri ish bo'layotganligi haqida uh, haqiqiy bir fakt bilan uh, dalil jo'natgani uchun mazkur masalani ochiqlamoqchiman mana yaqinda prezidentni oldiga bir rusiy zabon qiz chiqib tahrirchi dasturi yaratilganligi va bu bo'yicha katta ishlar amalga oshirilayotganligi haqida jo'shib o'zbek tilida emas o'ris tilida ya'ni rus tilida gapirib prezident bilan muloqot qilgan edi mana hozir shuni sizlarga qo'yib beraman ozgina nima haqida gap ketayotganligini keyin tushuntirib hammasini sizlarga ochiqlab beraman avval mana shu videoni ko'ringlar <laughs> birinchi o'rinda Ясмина, я студентка четвертого курса университета Инха в городе Ташкенте. Как было уже сказано, в этом году мы и наша университетская команда решили поучаствовать в конкурсе стартапов МГУ Уорд, который проводится с помощью и поддержкой таких стран, как Объединенные Арабские Эмираты и Республика Узбекистан. На этом конкурсе мы представили свой проект под названием «Тахрирче». «Тахрирче» — это мобильное приложение, которое помогает исправлять орфографические ошибки в тексте, введенном на узбекском языке. И это приложение стало для меня и для многих наших друзей настоящим помощником в правильной работе с государственным языком. Грамматика узбекского языка это очень тяжелое вообще направление. Я бы очень вас попросил через нашего министра, сейчас Шунабр, Хахлыл Хлеб, Олигохларгеем, программа Онооса Маоле Матаурбула. Спасибо. В конце конкурса мы были удостоены почетного первого места и денежного фонда в 50 тысяч долларов, которые планируем потратить на то, чтобы развивать дальше наше приложение. Мне бы очень хотелось, чтобы в Узбекистане проводилось как можно больше конференций и метапов для IT-специалистов и IT-компаний. И мне кажется, что это откроет Узбекистан как региональный IT-хаб для всех остальных. Также очень хотелось бы предложить проведение президентских конкурсов на ежегодной основе, которые также помогут развиваться нашей молодежи и станут отличным показателем того, что Узбекистан это кузница молодых талантов в IT-сфере. Большое спасибо. Спасибо, да. Ясмина, вот как бы, на ваш взгляд, какую бы вы сумму назвали бы, чтобы меня не ошибиться, потому что все вокруг меня правду не скажут. На самом деле, IT это довольно творческая профессия, и мне кажется, что для любого человека, который работает, самым большим призом было бы то, что его приложение, его разработку поддержали бы и представили на государственном уровне. Если люди будут пользоваться приложением, это самая большая заслуга, и никакой бюджет здесь не нужен. Все равно, я думаю, если для начала мы 1 миллион долларов объявим, это будет нормально или не нормально?

И объявить этот конкурс. Я думаю, что знаю, с каким контингентом я сегодня сижу, вы ментально совершенно другие люди, и, наверное, вот мотивация будет нормальной. Спасибо, успехов тебе. Спасибо. aoka deymiz o'zbekiston o'sha administratsiyasi qoshida ochilgan axborot <laughs> va kommunikatsiyalar <laughs> agentligida ko'plab tadbirlar bo'lganda o'sha kunuz hattoki muxbiri ham borib <laughs> ayrim tadbirlarda o'zbekcha gapirolmagan o'rischa gapirgan davlat amaldorlariga nisbatan siz o'zbekcha gapiring o'zbekchaga tayyorlanib keling yoki <laughs> bo'lmasa bu o'zbekiston xalqi o'zbekiston auditoriyasini <laughs> oldiga chiqyapsiz bu qanaqa hurmatsizlik deganday qilib bir <laughs> tanbeh bergan edi undan oldin men ham bir <laughs> necha marta tanbeh bergan edim misol uchun o'sha mana shu hozir sizlar ko'rib turgan sherzod shermatov ham xalq ta'limi vaziri bo'lib ishlaganda iloji bo'lsa adabiy tilda gapiring sizni minglab o'qituvchilar o'quvchilar millionlab o'sha o'quvchilar ko'radi siz mana bunaqangi ko'cha tilida gapiryotibsiz yoki toshkent shevasida gapiryapsiz u qanaqasiga <simus> sizni xalq ta'limi vaziri sifatida ertaga keyin hurmat qilish mumkin deganday qilib tabeh bir katta bir tadbirda u ham aokda bo'lgan edi xullas mana hozir ko'rgan videongizga videoga nisbatan bo'lgan holatga nisbatan mana bunaqangi juda jiddiy va dolzarb achchiq qalampirlar bilan tanqidiy post yozgan edim ya'ni postni mazmuni mana shunaqa bundan ham beshbattar yana qancha sharmanda awokada, lege, va издеваться bo'lishi kerak o'zbekiston ni kuzatsangiz aakada davlat amaldorlari o'zbekiston ichida davlat tilida nutq qilish kerakligi ming bor aytib kelinyapti va adliya ham rasmiy tadbirlarda amaldorlar davlat tilida nutq qilish kerakligini bot bot aytib kelmoqda ammo bunga o'zbekiston ichida yashab kelayotgan o'z davlati xalqining tilini bilmaydigan yoki bilishni istamaydigan ayrim sharafsiz yoshlar o'ris tilida prezidentga murojaat qilib xalq yuziga qilinayotgan shuncha ezgu targ'ibotlarga adiya vazirligining shuncha sayi harakat say harakatlariga tupurib turgan bo'lsa bunga javoban prezident shavkat mirziyoyev ham o'ris tilini yaxshi bilishini ko'rsatib qo'yish uchun o'zbekiston ichida bo'layotgan tadbirda o'rischa javob qaytarib o'tiribdi ammo qiziq nega mirziyoyevga aynan o'ris qiz murojaat qilishi tanlandi nega shunday muhim uchrashuvda ming minglab aqlli va kelishgan o'zbekzamon yoshlar qolib e, qolib yetakchilikni o'ris zabon qizga topshirishdi bu nimaga ishora uni ustiga davlat tilini bilmaydigan bu qiz o'zbek tilini rivojiga hissa qo'shmoqchi ekani ekanini aytishi bu o'zbekiston ustidan eng jirkanchli usul bilan kulish rejasi o'laroq avvaldan uyushtirilgan deb xulosa qilish mumkin sharafingni yana qancha ko'masan yerga sen ə, amali yo'q muttahamlar er, deb yozganman o'sha postga nisbatan xullas mana ko'rdilaringiz mana shu videoda bu qiz o'zbekistonda o'sha tahrirchi ya'ni o'zbek tilini noto'g'ri agar talqin qilinsa yoki bo'lmsa o'zbek tilidagi bo'ladigan o'sha juziy kamchiliklar yoki bo'lmasa uni imloviy xatolarsiz yozish to'g'ri yozish bo'yicha ishlab chiqilgan tahrirchi dasturi haqida jo'shib gapiryapti o'ris tilida gapiryapti qarang o'zbek tiliga qayg'urib xuddiki bir o'ris tilida gapiryapti bu xuddi mana shu hozirgi aytganimdek bir o'zbekiston xalqini yoki bo'lmasa o'zbekistonda olib borilayotgan o'zbek tili davlat tili ya'ni ustida olib borilayotgan targ'ibotlarni ustidan mensimasdan kulish emasmi ma? mana shu narsani prezidentni oldiga yo'naltirgan prezidentni oldiga olib chiqqan odamlar nimani o'ylagan hozir mana siz ko'rasiz nimani o'ylaganligini ham sizlarga aytib beraman ya'ni menga kelgan bitta xabarni sizlarga o'qib beraman xullas menga bittasi sizga katta tashakkurlarim deb xat yozdi mana shu ko'zgu facebook sahifamda sahifasida xat bo'limiga keyin men assalomu alaykum nega deb savol berdim keyin mana javob beryapti shuning uchunki sizning bundan ham besh battar yana qancha sharmanda va издиватся bo'lishi kerak o'zbekiston bitigingiz uchun deyapti ho'p umuman abduqodir sizni kanalingizni kuzatib boraman va a'zosiman siz o'sha videoni men ko'rmagan qirralarini ko'rganingizga balli biroq bu yerda davlat tili qonunlari buzilgandan tashqari mualliflik huquqlari ham ma'lum ma'noda buzilgan edi haqiqiy haqiqiy muallif uchrashuv haqiqiy muallif uchrashuvga bir kun oldin bir kun qolganda tunda bekor qilib rusiyzabon dasturiga rang qiluvchi qilib tiqishtirilgan qiz tanlangan garchi dastur muallifi bir necha yil o'zbek tili bilan shug'ullangan va bu sohada xalqaro nufuzli nashrlarda ilmiy maqolalar chop etilgan yigit edi u ingliz rus o'zbek tillarini mukammal bilar edi internetga kirib tahrirchi deb izlasangiz ko'p narsani guvohi bo'lasiz mana ko'ryapsizmi ya'ni mana aytyaptiki siz o'sha videoni men ko'rmagan qirralarni ko'rganingizga balli biroq bu yerda davlat tili qonunlari buzilgandan tashqari mualliflik huquqlari ham ma'lum ma'noda buzilgan edi haqiqiy muallif uchrashuvga bir kun qolganda tunda bekor qilinib qaytadan eshiting o'zbekistonda qanday bir manqurtlik ishlari amalga oshirilyapti yaxshilab eshiting mana haqiqiy muallif uchrashuvga bir kun qolganda tunda bekor qilinib rusiy zabon dastur rusiy zabon dasturga rang tanovchi qilib tiqishtirilgan qiz tanlangan bu nima bu yana o'sha xalq ta'limida ishlagan sherzod shermatov o'sha yerda o'zini oppoq qilib ko'rsatib u qilamiz bu qilamiz unchaga yetadi bunchaga yetadi bu pul unday bunday deb o'tiribdi nimaga haqiqiy dastur muallifi egasini mana shu uchrashuvga tayyorlamadilaring maqsadlaring nima nima o'zbekistonda o'sha faqat o'rislargina yoki bo'lmasa o'ris zabonlilargina mana shunday bir taraqqiyotga yetaklaydi bizni yoki bo'lmasa ular dunyoqarashi keng ular prezident oldiga chiqib turib gaplasha oladi mana da shunday dasturchilarni ichida falon pismodan degan bir maqsadni oldinga qo'ydilaringmi yoki ana yani, kremlga moskvaga rossiyaga bir chiroyli ko'ringilaring keldimi bu darajada bir jirkanch ishni amalga oshirishni boshida kim turuvdi prezidentni yoki bo'lmasa mana shu darajada ahmoq qilish kimga kerak bo'ldi ana endi nimaga bunday deyayotganligimni hozir mana fakti bilan yana ko'rsataman sizlarga aslida bu dasturchi o'zbekiston telekanalida ham e'lon qilingan aynan mana shu dasturchini muallifi va bu qanday dastur yaratilgan qachon yaratilgan buni maqsadlari nima bu haqida ko'rsatuv qilingan mana shuncha narsa bo'lib tursa ham haqiqiy dasturchi ya'ni muallifi qolib unga shunchaki dizayn bergan uyoq bu yog'iga rang bergan yoki rang berishi kerak deyilgan o'sha mana shu odam aytayotganday tiqishtirilgan rusiy zabon qiz olib chiqilyapti geroy qilib qahramon qilib mana hozir ko'rasizlar mana ikki oy oldin o'zbekiston yigirma to'rt telekanalida mana shu yigitni haqiqatdan tahrilchi dasturni ishlab chiqqanligi qancha mehnat qilgan qanaqa ishlar qilganligi haqida mana o'zbekiston yigirma to'rt telekanalida chiqqan bu narsa hozir mana buni ham qo'yib beraman sizlarga mana toshkent shahridagi inxa universiteti uchinchi bosqich talabasi muhammad said momasaidov ham android telefonlari uchun imlo xatolarisiz yozishga mo'ljallangan yangi tahrirchi nomli klaviatura asoschisiga aylandi toshkent shahridagi inha universiteti talabasi tomonidan imlo xatolarsiz yozish imkonini beruvchi mobil ilova ishlab chiqilgani bu boradagi ehtiyojlarimiz uchun ayni muddao bo'ldi texnika asri bo'lgan bugungi kunda eng ko'p foydalanadiganimiz mobil telefon u orqali biz bir birimiz bilan o'zaro yozma muloqot qilar ekanmiz. ba'zan yo'l yo'lakay zaruriy hujjatlar ustida ham ishlashga Oshirish va ona qo'llarda o'z u orqali biz bir-birimiz o'zaro yozma muloqot qilarkanmiz ba'zan yo'l yo'lkay zaruriy hujjatlar ustida ham ishlashga zarurat tug'iladi bunda to'g'ri yozganimiz bilan ko'p hollarda o'zbek adabiy tili qoidalarini buzgan holda imloviy xatolarga yo'l qo'yamiz endilikda mazkur android dasturiy mahsulot aholining o'zbek tili bo'yicha savodxonligini oshirish va ona tilimizda xatosiz muloqot tizimini yaratadi hozirda o'zbek tilida juda ko'p imlo xatoliklar bo'lyapti va shuni oldini olish maqsadida buni to'g'irlash maqsadida ushbu klaviatura ilovani yaratdik siz ushbu ilovadan foydalanib o'zbek tilida adabiy formasia yozishingiz mumkin so'zlarni to'g'irlaydi keyingi qo'shimchagacha tugallatib berishi mumkin tahrirchi mobil ilovasi noto'g'ri so'zlarni adabiy tilga moslab to'g'irlash yakunlanmay qolib ketgan so'zlarni oxirigacha yetkazib qo'yish va keyingi so'zni oldindan aytib berish imkoniyatiga ega yana bir e'tiborli jihati u berilgan mani kiril yoki lotin yozuviga ham o'girib beradi hozirda shu morfologik tahlildan foydalanib biz matnni tasniflash masalasini yechmoqdamiz misol uchun yangiliklarni qaysi kategoriyaga oidligini topib beradigan model va u klassifikator matnni o'qib tanib sizga u klassini aytib beradi ilovani google playdan yuklab olasiz u yerda kirishingiz bilan sizga e, instruksiya taqdim etiladi instruksiyadan o'tib siz u ilovani oddiy klaviaturani o'rnida ishlatishingiz mumkin universitet talabasining bunday ixtirosi eng avvalo milliy tilimiz sofligini saqlash xatolarsiz yozma muloqot qilish hamda ayni yo'nalishda yanada yangi ishlanmalarni ro'yobga chiqarishga xizmat qiladi yani, mana ko'rdingiz nima gapirsak doim fakti bilan gapirishga harakat qilamiz də... va gapirayotgan gapimizni tanqidimizni asoslab beramiz ho'p mana ko'rdingiz haqiqiy e, muallif egasini ham ko'rdingiz e, uning e, ism familiyasini ham umuman qanaqa e, qilib dastur yaratganligini ham to'liq eshitdingiz mana ho'p dasturchi ma'lum ekan uni ish ustida ishlabdi mehnat qilibdi mashaqqat qilibdi kimga kerak bo'ldi prezidentni oldiga ikki kun qolganda o'sha e, tiqishtirilgan rusiy zabon qizni olib chiqish bundan maqsad nima bu o'zbekistonda boya aytganimdek e, o'ris zabonlar yoki bo'lmasa e, o'rislar o'zbekistonga o'sha e, kelib mana rossiyadan kelib ishlayaptimi yoki blmas avvaldan kelib qolganmi misol uchun sssr paytida nima ular faqat mamlakat taraqqiyotga yetkazishi şey, mumkin ular prezidentni oldiga chiqib turib gaplasha olishi mumkin qolganlarga dasturchi yoki bo'lmasa dasturni mualliflariga bu narsa mumkin emas ularni ongi past gapira olmaydi ular hech kim degan bir maqsad qilinganmi nima maqsad qilingan mana bizni ahvolimizni ko'ryapsizlarmi kuppa kunduzi mamlakat prezidentini oldiga haqiqiy dasturchi qolib haqiqiy o'sha dastur ishlab chiqqan kuni tunini mehnatini sarflagan uxlamagan yoki bo'lmasa qancha bu uchun til o'rgangan mehnat qilgan izlangan odam qolib shunchaki to'rt besh kun oldin bir o'sha dasturni qayerinir rangini o'zgartirish kerak bo'lgan rusiy zabon dizaynerni olib chiqib prezident bilan yuzma yuz qilib go'yoki dasturchini nima nu, uh, deydi rahnamosi dasturni o'sha mualliflardan eng katta odami sifatida qilib ko'rsatib mana shunday qilib targ'ib qilyapti rusiy zabonlikni targ'ib qilyapti bu yerda rusiy zabonlar mamlakatda yetakchi sifatida talqin qilinyapti bu yerda haqiqiy muallif qolib turib mana mana shu mamlakatimizda mana shunaqangi jirkanchli ishlar amalga oshirilyapti bo'lmasa mana boya o'qib berdim o'zbek o'zbek rasmiy tadbirlarida o'zbek tilida nutq qilish bo'yicha qanchadan qancha targ'ibotlar amalga oshirilyapti adliya vazirligi tomonidan ko'plab jurnalistlar tomonidan mana kunuz muxbiri ham aytdim bitta aukani tadbirida o'zbekcha gapira olmagan davlat amaldoriga qanday tanbeh berganini o'zbekcha gapira olmasang o'zbek auditoriyasiga kelib turib ruscha gapirib nima qilasan qani bu yerda seni bir davlatga yoki ok, bo'lmasa xalqqa nisbatan yaqinliging deganday qilib boplagan edi mana biz gapirsak yomon ko'rinamiz bir birp biz gapirsak xuddiki mamlakat davlat dushmanidek ko'rilamiz yoki bo'lmasa mirziyoyevga qarshi bir dushman sifatida bizni ko'radi mana o'shalarni o'zi tashkilotchilarni o'zi mana mamlakatda kim dushman ekanligini ko'rsatib o'tiribdi o'zbekiston bo'yicha yoshu katta qarimi bilimlimi bilimsizmi har bir insonga kerak bo'lsa kerak bo'ladigan dasturchini muallifi ya'ni eng muhim dasturlardan biz ishlatishimiz mumkin bo'lgan kerakli dasturni eng bir muhim bo'lgan o'sha muallifini yashirib bu yerda o'riz zamon qiz olib chiqilyapti ya'ni mamlakat haqiqiy dasturchini tanishiga man keng omma oldida uni bilishiga u prezident bilan yuzma yuz bo'lib mana shunday bir yaxshi bir iliq gaplashishiga erishilganligini ko'rsatmayapti yana kim aybdor mana prezidentni xatolarini tanqid qiladigan mamlakatda hukumatda bo'layotgan ishlarni tanqid qiladigan ko'zgu aybdor abduqodir mo'minov aybdor yoki bo'lmasa o'shanga intervyu bergan odamlar aybdor bor narsani bor deb yo'q narsani yo'q deb aytayotgan odam aybdor bu yoqdahuha iflos bir adam, flans, bar, maraz bir ukan ishlarni qilayotganlar oppoq davlat tepasida eng yuqori mansablarda o'tirganlar oppoq vaholanki bu yil man yigirma ikkinchi yilning o'rtasigacha adashmasam bir trilliondan oshiq davlat amaldorlari korrupsiya qilgan ya'ni poraxo'rlik qilgan davlat byudjetini talon taroj qilgan u esingizda bo'lsa mirziyoyev poraxo'rlarni yoki bo'lmasa boshqalarni ana bilsin degan qani kimni ko'ryapmiz qaysidir hokim pora olsa pora bilan tushsa uni yuzi ko'rsatilmayapti bosti bosdiq qilib televideniyaga ham olib chiqilmayapti hokim o'rinbosarlari tushadi faqat yoki hokimlar oppoq hokimlar hech narsani bilmaydi qo'yday yuvosh ular musaffo osmon a eng yaxshi insonlar ular yordamchilari pora yordamchilari korrupsiya go'yoki kimni ahmoq qilyapsizlar <laughs> o'zbekistonni televideniyasi yoki bo'lmasa o'zbekiston mana shu tashkilotchilari kimni ahmoq qilyapsizlar o'zlaringni kelajaklaringni o'zlaring rasvo qilyapsizlarku hozir <laughs> mana shunday yaltoqlanib maddohlik qilib nimaga erishasizlar <laughs> mana nimaga erishdilaring karimov ketdi mana o'ldi ketdi u ham odam ekan unga sig'inib bo'lmas ekan butun umr yashamas ekan o'ldi ketdi xo'p men bunisiga ham endi maddohlik qilib bir yalag dumlaringni likillab bunisini ham yo'ldan urib haqiqiy bir rasvo bir diktatorga aylantirib ertaga o'zlaring ham hech kim bo'lib bir itdan battar bo'lib mana shunday bir ahvolga tushib qolmoqchimisizlar muhtaram bo'lmagan amaldorlar maddohlar qachon odam bo'lasizlar sizlar o'tgan safargi chiqishimda ham aytdim e, ana u e, rashid qodirov o'sha prokuror bo'lgan yoki bo'lmasa e, ixtiyor abdullayev davlat xavfsizligi raisi bo'lgan mana mirziyoyev davrini o'zida ikkalasi ham qamalib ketdi bular ham ishongan edi bular ham o'zini qudratiga amaliga men doim bo'laman doim prokuror bo'l doim xa, davlat xavfsizligi bo'laman degan edi lekin nima qildi mana shu tizimni o'zidagilar boshiga yetdi ya'ni o'ziga o'xshaydigan odamlar boshiga yetdi bir kuni sizni ham boshingizga yetadi muhtaram bo'lmagan amaldorlar bir biringizni boshingizga bir biringiz yetasiz agar mana shu darajada ketishda davom etsangiz umuman tuzumni miyangizdagi tizimni o'zgartirmasangiz bo'ldi shuncha o'g'irladik shuncha yedik ichdik shuncha xalqni ahmoq qildik shuncha manipulyatsiya qildik shuncha xalqni huquqiga tupurdik xalqni itdan battar ko'rdik itchalik qadrlamadik xalqni bo'ldi endi o'sha xalqni ichiga biz ham kiramizmi bir kuni bir birimizni mana bunday qilib yeyishimizga to'g'ri keladi ana undan keyin orqaga yo'l yo'q o'shaning uchun hozir aqlimizni yig'ishtiraylik deb hozir ko'zingni de ey mirziyoyevga ha deb dumillaringni likillatib tilyoglamalik qilib maddohlik qilmasdan mirziyoyev ham odam oddiy odam amalni olib qo'ying hech kim shunchaki odamga o'xshab turadi amalini shunday oling hech kim shunchaki shavkat mirziyoyev tamom assalom uni o'rniga kelgan odamni keyin ko'rasiz shavkat mirziyoyevni nima qilishini yoki bo'lmasa Yok mana karimovni yigirma besh yil tizim axlat dedimi uni o'rniga kelgan odam ham xuddi shu gapni aytadi keyin mana shunday ha deb navbat navbat mana shunday axlat davr edi axlat tizimi edi deb qayta qayta o'zlaringni mana shunday bir sharafsiz qilib kelishni qachon to'xtatasizlar bizni yomon ko'rasizlar biz vaholanki sizlarni bolalaringga ham sizlarni kelajakdagi yashashlaringga ham achinib gapiryapmiz xavotir bilan gapiryapmiz yuragimiz achigandan gapiryapmiz mani hozir mana shu chiqishimdan keyin ham nechtasi telefon qilishi mumkin u deyishi mumkin bu deyishi mumkin mana bunday fosh qilib berganimizdan keyin oxirgi payt shu ko'zgu faqat fosh qilib beradigan bo'lib qoldi har bir rasvogarchiliklarni mana maktabgacha ta'limda shunchalik fosh qilib berdik fakt dalillari bilan isbotlari bilan guvohlari bilan hujjatlari bilan tasdiqlari bilan video audio yozuvlari bilan bitta chora ko'rmadi maktabgacha ta'lim vazir bir hayfsan e'lon qilganligini ommaviy axborot vositasida eshitmadik a keyin bizga xabarlar yetib keldi u mirziyoyev oilasiga yaqin odam ekan o'shani uchun hech qanday chora ko'rilmabdi bu nima degani u oilasiga mirziyoyevga yaqin bo'lishga ishonib u qanday qilib maktabgacha ta'lim vazirligini bunday qilib boshqarishimiz mumkin ana ko'ring o'n bir qismdan iborat qo'yib qo'yibmiz dalil faktlar bilan nima bo'ldi oxirida bir rasmiy ikkita rasmiy munosabat chiqarib sharmanda bo'ldi provokatsiya qilib uni ham yuzini ochib tashladik qanaqa ahvoldaligini faktlar bilan o'sha yuristlar bilan haqqiy masalani qonuniy jihatdan ochib berdik ig'voq provokatsiya qilmay undan tashqari mana nechta soha yoki yo'nalishlarda nechtasini fosh qilib basharasini ko'rsatib beryapmiz o'sha kerak bo'lsa bosh prokuroringizgacha nig'matilla yo'ldoshevgacha jim yashab indamay yashab bularni qilayotgan iflosgarchiligiga rasvogarchiligiga o'g'ri muttahamligga jim yashab nimaga erishyapsizlar şey ey a ha, xalqim nimaga erishyapsizlar şey sizlar bularga yediryapsizlar ichiryapsizlar amal beryapsizlar u shovvoz soydek katta qasrlar qurishiga o'sha yerda borib maishat qilishiga xalqdan yashirib turib u yerda ko'rsatmay bilgan ishini qilishiga sharoitlar qilib beryapsizlar lekin sizlarga nima beryapti bular nimaga o'z haquqlaringni ochiq aytib talab qilmaysizlar mana ko'zguni qo'llab quvvatlang yordam bering ko'zguga moliyaviy yordam bering dedim jim hamma to'g'ri yordam bo'ldi uni ham qanchaligini aytish mumkin bir yetti millionmi sakkiz millioncha odamlar plastikdan tashladi mayda birov ellik ming birov yuz ming birov ikki yuz ming mana shunaqa qilib pul tashladi rahmat buning uchun lekin ey baraka topgur xalq sizlar o'zbekistonda mana o'zbekiston xalqini manipulyatsiya qilayotgan gipnoz qilayotgan haqiqiy holatni yoritmayotgan ommaviy axborot vositalariga soliqlardan o'zingizni daromadingizdan o'zingizni peshona teringizdan milliard milliard trillion trillion pul sarflab beryapsiz ularni mana shunday sizni aldashi uchun sizni ahmoq qilishi uchun a sizga ichi achib bor haqiqatni gapirib boshini xatarga o'zini xatarga qo'yib aytayotgan odamlar uchun uzrku xafa bo'lmanglar ana itga berganday qilib yoki bo'lmasa nima deydi bir yapsız, ana molga o'lib qolmasligi uchun ovqat berib turadiku ana bahor kelguncha deb xuddi shunday qilib haqiqiy mana vatan uchun xalq uchun jonni xatarga qo'yayotgan odamlarga mana shunday arzimagan e'tibor qaratyapsizlar va mana shuning uchun ham sizlar mana shu ahvoldasizlar o'zlaringni insonlaring o'zlaringga qayg'uradigan odamlarga qanday e'tibor qaratishni işte, bilmayotganlaring uchun mana shu ahvoldasizlar a bu buyoqda sizlarni ahmoq qilayotgan sizlarni hamma erkin huquqlaringni bir poymol qilayotgan ustilaringdan kulayotgan mana bunday qilib издиваться qilayotgan bir to'daga hamma narsani qo'shqo'llab olib borib beryapsizlar mana shunaqangi gaplar o'rtoqlar to'g'ri ozgina hissiyotga berilyapman chunki juda menga qattiq tegib ketdi hozirgi mana shu xabar ya'ni dasturchi haqiqiy dasturchi qolib mana shu rusiy zabon qiz bir necha kun qolganda tiqishtirilib olib chiqqanligi nimaga bunday qilinadi nimaga haqiqiy bir o'sha dasturchini egasi mirziyoyevni yuziga yokibo'lm qarshisiga olib kelib nimaga nimaga shu darajada biz past ko'rilamiz mana shu hukumat tomonidan sog' bo'linglar ko'plab kishilar mana savol beryapti o'z fikrlarini bildiryapti hammani savollarga javob berolmayman vaqtimiz ham cheklangan haq huquqlaring buchun kurashinglar faqat ko'zgu abduqodir kurashishga yoki bo'lmasa mana shu narsalar bilan ishlashga majbur yoki kafolat qilib bo'yniga olmagan men ham insonman oddiy odamman xuddi sizlardak kichkina bir odamman o'zlaring ham kurashinglar haq huquqlaring bo'yicha haq huquqlaring bo'yicha kurashadiganlarni qo'llab quvvatlanglar bo'lmasa mana shunday xor bo'lib yashashda davom etasizlar haqiqiy holatda nima bo'layotganligini bilmasdan omon bo'linglar